nechun o'z holimga qo'ymaysan ey gap. O'zbekiston xalq shoiri marhum Habib Sa'dullaning ushbu she'rini qo'shiq qilib bastalaganimda 1986-yil edi. O'shanda men o'rta maktabning 8-sinfida o'qiyotgan o'quvchi bolakay edim. Shu qo'shig'imni juda ko'p qo'shiqchilarga ko'rsatib, shu qo'shiqni aytinglar, mendan sovg'a deganimda meni masxaralab kulishgan. Endi bir kamimiz gap deb qo'shiq aytish qolavdi. Xullas oradan yillar o'tib 1990-yil elni suyukli xonandasi, akamday qadrdonim marhum Siddiq aka Mahmudov ushbu qo'shiqni bajonidil kuyladilar. Natijasi esa sizga yaxshi ma'lum. Gapning indallosi hozir shu qo'shiqni ijro etib beraman. Meni ijroyim ham sizga ma'qul bo'lsa, shoir Habib Sa'dulla bilan Siddiq Mahmudovning haqlariga bir duo qilib qo'yasiz. Alloh oxiratlarini obod qilsin. Otda yurganimdan senga ne zarar, yo piyoda qolsam senga qanday naf. Soyadek ergashib shom ila sahar, uchun o'z holimga qo'ymaysan ey gap. Soyadek ergashib shom ila sahar, uchun o'z holimga qo'ymaysan ey gap. Ta'zim bajo etsam xushomad qo'ydek, salom bermay o'tsam yerdaygan atab. Har bir qadamimni qilasan ta'qib, uchun o'z holimga qo'ymaysan ey gap. Har bir qadamimni qilasan ta'qib, uchun o'z holimga qo'ymaysan ey gap. Xandon davra qursam do'stlarim bilan, puldor boyvachchadek yurasan ayblab. Yolg'iz qolsam ziqna xasis deb birdan, yana o'z holimga qo'ymaysan ey gap. Yolg'iz qolsam ziqna xasis deb birdan, yana o'z holimga qo'ymaysan ey gap. Mening-ku qo'limdan kelmas yomonlik, yaxshilik qilsam ham turmaysan qarab. Qachon toparkanman sendan omonlik, nechun o'z holimga qo'ymaysan ey gap. Tirik ekan odam qutulmas sendan, yo'lga ham borasan vijirlab qaynab. Tirik ekan odam qutulmas sendan, yo'lga ham borasan vijirlab qaynab. Hech o'lmayin deyman qoldirib dog'da, chunki qabrimda ham tinch qo'ymaysan gap.
hech o'lmayin deyman qoldirib dog'da, chunki qabrimda ham tinch qo'ymaysan gap. Otda yurganimdan senga ne zarar.